Alloh insoniyatni yaxshilikka chorlagan holatda taqvo yo'liga birlashtirishlik maqsadida Qur'oni Karimning Moida surasida marhamat qilib aytadiki: "Yaxshilik taqvo yo'lida, ezgulik yo'lida birlashinglar va insoniyatni halokatga olib boruvchi ma'siyat, zalolat yo'lidan yiroqlashinglar" deb Alloh kalomida marhamat qilib aytib o'tadi. Demak, biz inson bo'la turib Alloh subhanahu va taoloning eng aziz va mukarram mavjudoti ekanmiz, Allohning buyurgan buyrug'iga amal qilmoqligimiz, doimo hayotimiz davomida yaxshiliklarga Alloh subhanahu va taoloning hidoyat yo'lidan adashmagan holatda bir tan bir jon bo'lib hamjihatlikda hayot o'tkazmoqligimiz lozim bo'ladi va shu bilan birgalikda Allohning qaytargan qaytariqlaridan zalolat, ma'siyat, gunoh yo'llaridan uzoqlashmoqligimiz darkor bo'lar ekan. Dar haqiqat hamjihatlikda hikmat ko'p. Agar insoniyatning qo'liga bir navda berilsa, u navdani sindirishlik insoniyatga hech qanday qiyinchilikni tug'dirmaydi. Lekin mana shu navdalarning soni ko'paytirib berilsa, albatta uni sindirishlik har bir insoniyat uchun mashaqqatni, qiyinchilikni tug'diradi. Buning siri barchamizga ma'lum. Navdalar soni ko'payganligi bilan natijasi kuchga kiradi. Navdalarning soni ko'payishligi bilan ular kuchga kirgan holatda dunyodagi manaman degan pahlavon ham uni sindirishligida ojiz qoladi. Demakki, bizlar ham mana shunday navdalarning birlashgani misolida hayot davomida bizlar ham jihat bo'lmoqligimiz, bir tan bir jon bo'lgan holatda bir yoqadan bosh chiqarmoqligimiz lozim bo'ladi. Zeroki hozirgi tahlikali zamonda dunyoning turli atrofidagi davlatlarni ko'rib turibmiz. Ulardagi bo'layotgan g'alayonlarni, urushlarni ko'rib turibmiz. Buning ham samarasida, buning ortida ham aynan mana shu hamjihatlikning yo'qligi, bir tan bir jonlikning yo'qligining sharofatidan, maboisidan mana shunday noxush hodisalar bo'lib o'tmoqda. Qo'shnimizning uyida hukm surayotgan notinchlikka biz beparvo bo'ladigan bo'lsak, kuni kelganda, soati yetganda mana shu tinchlik, notinchlik, mana shu beqarorlik bizning xonadonimizni ham taqillab kelib, bizni ham mana shunday parokandalikka uchratishligi hech gap emas. Shuning uchun ham bizlar qo'shnimizning xonadonida bo'layotgan yomon hodisalarni oldini olmoqligimiz, farzandlariga nisbatan chiroyli muomalalarda bo'lmoqligimiz, farzandlari qo'shnimizning farzandlari agar yomonlikda bardavom bo'ladigan bo'lsa, uning yomonligini yaxshiliklarga almashtirmoqligimiz lozim bo'ladi.